Salomatlik inson uchun eng katta boylik. Salomatlikka doimo e'tibor qaratish, kasallikni davolagandan ko'ra uning oldini olish darkor. Shu boisdan ham O'zbekiston Xalq Demokratik partiyasi Jizzax viloyat kengashi tashabbusi bilan Zarbdor tumanida bepul tibbiy ko'rik tashkil etildi. Navbatdagi lavhamiz shu haqda. Fuqarolar salomatliklarini asrash va ularni sog'lom turmush tarziga targ'ib qilish borasida keng ko'lamli islohotlar olib borilayotganligi eng avvalo jamiyatimiz rivojiga va xalqimizning farovon hayot kechirishiga xizmat qiladi. Binobarin yurtimizda keyingi yillarda aholiga tibbiy yordam ko'rsatish, rejali ravishda tibbiy ko'rikdan o'tkazish borasida maqsadli ishlar amalga oshirilmoqda. O'zbekiston Xalq Demokratik partiyasi Jizzax viloyat kengashi hamda Sog'lom avlod jamg'armasi Jizzax viloyati bo'limi hamkorligida ayollar sog'ligi jamiyat boyligi shiori ostida o'tkazilgan bepul tibbiy ko'rik ham fikrimizga qol misol bo'la oladi. Ushbu ko'rikni har tomonlama yuqori saviyada tashkil etish maqsadida partiya xodimlari, tuman kengashi deputatlari, malakali mutaxassislarni jalb etishdi. Tibbiy ko'rik davomida fuqarolar terapevt, pediatr, endokrinolog, nevropatolog, ginekolog ko'rigidan, ultratovush tekshiruvidan o'tishdi. O'zlarini qiynab kelayotgan kasalliklarni aytib murojaat qilishdi. Mutaxassislar barcha muammoli holatlar yuzasidan bemorlarga tegishli tavsiya va maslahatlarni berishdi. Men o'zim oyog'im og'riydi asosan. Mana shu oyog'im og'riganligi uchun mana shu yerga kelib maslahat so'rab nima qildim. Bular yaxshi maslahatlar berdi bizga. O'zlarining yaxshi tavsiyalarini ko'rsatdi, dori-darmonlar yozib berdi. Mana shunday tibbiy ko'riklar ko'rsatilib tursa biz ayollarga asosan juda yaxshi bo'lardi. Endi mana yoshimiz 50 yoshdan oshyapti. Xohlaymizmi, xohlamaymizmi, baribir har bir ayolda o'zgarish bo'ladi-da. Hali belingiz og'riydi, oyog'ingiz og'riydi, uyur beringiz. Mana shunday kelib turganda biz juda xursandmiz. Mahallamizdagi hamma faol mana shu vrachlarimizga, hamshiralarimizga ham rahmat, kattadan katta rahmat. Tibbiy ko'rik doirasida homilador ayollarga, shuningdek ijtimoiy himoyaga muhtoj oila vakillariga bepul dori-darmonlar ham tarqatildi. Tibbiy ko'rikni tashkillashtirishdan maqsad ayollarimizning jamiyatdagi o'z o'rnini topishi, ularning ijtimoiy siyosiy faolligini oshirish maqsadida tashkil etildi. O'z oilasidan ortib, o'sha tibbiy ko'rikka borishga vaqt topolmayotgan yurgan ayollarimiz uchun bu juda ham bir yaxshi bir tibbiy ko'rik bo'ladi degan umiddamiz. Chunki mana viloyatimizdan tashrif buyurgan o'sha UZI apparatlari, Sog'lom avlod jamg'armasi tomonidan kelgan dori-darmonlar, 20 ga yaqin bu yerda malakali vrachlar taklif qilinib, mana ayollarimizni tibbiy ko'rikdan o'tkazib, ularning sog'ligi to'g'risida ularga mana tavsiyalar, ma'lumotlar berilyapti. Albatta, bundan o'zimizni ayollarimiz, ya'ni bizning mahallamizni ayollari juda ham xursand, ularning mana biz kayfiyatlaridan ko'ryapmiz. Viloyat markazidan olis hududlarda tashkil etilayotgan mana shunday tibbiy ko'riklar onalar va bolalar salomatligini asrashga hissa qo'shadi. Shuningdek, turli kasalliklarni oldini olishga, aholi orasida targ'ibot ishlarini amalga oshirishga yordam beradi. O'ylaymizki, bu kabi ezgu sa'y-harakatlar doimo davom etadi.